sana va vaqtni to'g'irlash. Hozirgi zamon kompyuterlar hammasi soat bilan jihozlangan bo'lib, u joriy vaqtni ko'rsatib turadi. Odatda vaqt nimasalari panelining o'ng tomonida mana bu yerda joylashganligini ko'ramiz. Xo'sh, yana nima bo'lishi mumkin? Agarda biz biror yangi faylni tutsak yoki tahrir qilsak, bu qaysi kunda va soat nechida ro'y berganini kompyuter doimo qayd qilib boradi. Demak, mana bu yerdan bossak, kitobda mana nima chiqadi? Surat chiqadi 2.7 deb. Suvestro data i vremya. Bosamiz. Data i vremya. Data i vremya. Vremya po internetu. Internet izminit data i vremya. Mana nastroyka data i vremya chiqdi. Mana bu yerda sekundlari ko'rsatilgan o'zi. Bu yerda strelkali soat turadi, bu yerda chislo turadi. Bugungi chislo iyun oyi 2018-yil. Mayni qilib tanlab, oxirida OK bosib chiqib ketamiz. Hech qanday qiyinchiligi yo'q. Ana bosish bilan tasdiqlanadi, tasdiqlanishi kerak deb yozilibdi. 8 yangi obyektlarni hosil qilish 77-bet. Yangi obyektlarga mana bunday kiradi mana. Sozdat papka yangi biron-bir narsalarni dokumentlarni tayyorlash. Mana obyekt otini o'chirib yangi otlarni kiritish mumkin. Enter bosib tamom. Yoqmasa keyin udalit qilib tashlash mumkin. Ochisti da korzinani doimo toza saqlab turinglar. Demak, keyingisi Windows oynalari. Windows oynalari. Birinchisi hujjatlarni va programma ishga tushirish, qidirish va belgilar uchun xizmat qiluvchi papkalar oynasi. Ikkinchisi hujjatlar ustida har xil amal bajaruvchi programmalar oynasi. Uchinchisi operatsion sistema yoki programmalar sozlashda to'g'rilashda qo'llaniluvchi muloqot oynasi. Ma'lumot sistema oynasi. To'rtinchisi ma'lumotlar sistema oynasi. Windowsning hamma obyektlar to'g'risida qo'shimcha ma'lumotlar paydo qilish uchun qo'llaniladi. My document papkalarni deb yozibdi. Mana shunday ko'rinishda bo'ladi. Xo'sh, moy muzik. Moy musiqa, mana bundoq. Mana hisob rejeniya boshqa nimalar tanlanib turadi. Mana bundoq ko'rinishda bo'ladi. Xolasa ekran katta qilib olamiz. Mana video, urok darslar. Xullas shunga o'xshash. Keyingi holatga dastga o'tamiz. Papkalar oynasining tuzilishi. Papkalar oynasini 2x8 dek rasmda tasvirlangan uning tuzilishini ko'rib chiqamiz. Xo'sh, ko'rib chiqamiz. Farqi yo'q. Mana shundoq yarlika ochiladi. Endi bunga boshqacha ta'rif qilamiz. Tak. Papkalar oynasi o'zining ish maydoniga ega bo'lib, papkada mavjud bo'lgan hamma obyektlarni belgilari joylashtirilgan. 1. Mana bu yer. Belgilar joylashgan. Birinchisi, ikkinchisi. Sarlavha satri sichqonning ko'rsatkichi olib borilib, chap tugma bosilgan holda ekranning ixtiyoriy joyiga siltitish mumkin. Bu satrda xo'sh, qani. Bu satrda papkaning nomi, agar oynada papka ko'rsatilgan bo'lsa, ishga osonlangan muharrir nomi turishi mumkin.
ماشي تمام. Ben şimdi yarı bek bak kanına oturuşum mümkün. Hoş. Üçüncüsü bu my computer yok ki bana bitti. Strilkele buluşum mümkün hala. Bana bundok. Bana. Bana bundok strilkele buluşum mümkün. Şimdi okşaş. Bana rolikle gelir etemiz. Ana indi. Ana indi. Başkaça korunuş diyen buluşu mümkün. Tablitsi. Bana. Demek. Şuna kıstırılıkla buluşu mümkün. Obyektlarni o'sha elementi 14 ta mana maytda ko'rsatilgan bo'ladi. Tanlaymiz Alt F ni kontrol qilsak, mana qancha gigabaytligini ham ko'rsatadi, megabaytligini. Xo'sh, yana qaysi joylari qoldi? Xo'sh, perexod. Mana bitta menyulari bu asosiy menyuchalar. Menyuchalari bu. Bu yerda svernut bu, katta kichik qiladigani bu. Razvernut. Свернут окно ve закрыт tugmasi bor qizil. Qizil. Demak, tashkil tugma oyna. Flash tugmasi oyna va hammasi o'tdi, strelkalar o'tdi. Endi vid свойства папки, вид показать все файлы. O'sha joyi topamiz hozir mana. Masalan keldik, bitta papkani ochdik. Bitta papkani ochdik. Ochganimizdan keyin vid bo'limiga kelamiz. Vid bo'limiga kelamiz. Xo'sh, vid svoystva qilish kerak. Qanzvest. Bizda adashuvda holat chiqdi. Papka epusk. Mana bunday. Vidga kelamiz. Pokazati se fayli. Pastga tushamiz. Ne pokazati security fayli. Pokazati security fayli i papka disk deb yozibdi. Uni endi prenovat Walking alarms, priming what? Higher the security pop go was a usage card there. Kigin Kurunish Haka de Malamot, when Kurunish Haka de Malamot, when a mob Haka de Mana Vit, what is agromy Kurunish? Xohlasa undan ham kattaroq bo'lishi mumkin. Ko'rinish. Vid. Крупный значок. Vid. Tablitsa. Vid. Огромный значок. Xo'sh, somida nurdan bitta ishni ko'ramizmi? Bitta ishni ko'raylikchi. Isomiddin Nur Gülüşleri çiroyli, gözleri yıldız oyli. Hop,
mayli kommentariy yozishni unutmanglar. Like bo'lsa, iloji bo'lsa like dan bosinglar. Keyingi darsga o'tamiz.